Bu tashlandiq joy emas. Namangan viloyatining Chortoq tumanidagi karantin markazi. BBC ga yetib kelgan video tasviri suratlarda karantin markaziga aylantirilgan Ayqiron maishiy xizmat kasb-hunar kollej binosidagi abgor holat aks etgan. Karantinga olinganlardan birining so'zlariga ko'ra, shanba kuni ular kollej binosiga olib kelinganda binoning ikkinchi qavatida elektr energiyasi ham yo'q edi. Kecha xonamizda hatto svet ham yo'q edi. To'polon qilganimizdan keyin kechasi kelib, elektr energiyasini yoqib berib ketishdi. Hali ham ikkinchi qavatdagi hamma xonada ham elektr energiyasi yo'q. Hojatxona, vanna degan narsa yo'q. Gigiyena talablariga umuman javob bermaydi. Suv faqat kranda bor, ammo uni ichib bo'lmaydi. Qaynagan suv ichyapmiz faqat. Choy qilishga ham sharoit yo'q. Bugun abetda amallab bir piyoladan choy ichdik. Xonalarda kravatlar sinib yotibdi. Ertalab abetda va kechqurun isitmamizni o'lchashdi. Boshqa hech qanday muolaja yo'q. Medsestralardan savol so'rasak, vrachdan so'raysiz deydi. Ammo bu yerda bemorlarga biriktirilgan vrachning o'zi yo'q. Virus yuqtirgan deyilgan odamni mashinada olib kelgan vrach ham shu yerda karantinda ekan. Hatto qabulxona yo'q. Ko'chada daraxtning tagida ikkita medsestra qabul qilyapti. Bir xonada ikkitadan odam yotibdi. Bugun ertalab xamir ovqat yegan bir kishining tobi qochdi, ammo hech kim ko'rgani yo'q. Oblzdravga shikoyat qilganimizdan keyin oziq-ovqatimiz sal o'zgarib qoldi, lekin sharoit o'sha-o'sha, hech kim xabar olmayapti. BBC ga ma'lum bo'lishicha, 4-iyul kuni Chortoq yashovchilaridan biri koronavirus infeksiyasi yuqtirganlikda gumon qilinishi ortidan u bilan aloqada bo'lgan 40 ga yaqin odam turli manzillardan mahalliy kollej binosiga olib kelib joylashtirilgan. Karantindagilarning aytishicha, ulardan hozirga qadar tahlil olinmagan, tana haroratlari o'lchangan xolos. BBC suhbatlashgan chortoqliklar antisanitar sharoitlar bois kasallik ortirib borishdan qo'rqayotganliklarini aytishdi. BBC vaziyat yuzasidan viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi boshlig'i Solijon Mo'minovga bog'landi, ammo Mo'minov savolni eshitgan zahoti telefon aloqasi uzildi. Boshqa bog'lanishning imkoni bo'lmadi. Sog'liqni saqlash vazirligi esa hanuz BBCning bu boradagi so'roviga javob qaytargani yo'q. 3-iyul kuni O'zbekiston COVID-19 infeksiyasiga qarshi shoshilinch choralar doirasida Jahon bankidan 95 million AQSh dollari miqdoridagi qarz mablag'lari olayotgani ma'lum qilingan. Hozirga qadar koronavirus uning oqibatlariga qarshi kurash maqsadlari uchun xorijiy moliya tashkilotlaridan olingan qarzlar 1 milliard dollardan oshib ketgan. Ayrim mustaqil iqtisodchilar pandemiyaga qarshi kurash uchun ajratilayotgan mablag'larning maqsadli sarflanayotganini savol ostiga olishgan va Sog'liqni saqlash vazirligini barcha moliyaviy hisobotlarini ochiqlashga chaqirganlar. 5-iyuldan O'zbekistonda koronavirus bemorlarini davolashning yangi tartibi kuchga kirgan. Unga muvofiq, kasallik alomatlarsiz kechayotgan yengil shakldagi bemorlarning barchasi uy sharoitida davolanishga ruxsat etiladi. Ammo bunda sanitariya gigiyena qoidalari hamda parvarish uchun zarur sharoitlarning mavjud bo'lishi shart qilib qo'yilgan.